300 mingdan. Necha kunlik? Indukli nechi pul ekan? 500 mingdan mana indukli. 5000? Nechi puldan ekan? 250 mingdan mana bir amali. Bular katta bo'ladiganlarida. Mana amadinkalar 500 mingdan ekan parasi. Maskalar nechi pul ekan aka? 300 mingdan donasi. 300 ming so'm donasi. 300 ming so'mdan mana donasi ekan. Mana anaqalarchi, nerazbushkalarchi? Sarig'li 125. Fisherlarchi aka? Nima deysizlar? Qushlarni eng vibri ko'pi Yangiobodmi yoki Qoraqamishmi? Kommentariyaga fikringizni yozib qoldirasizlar.